Apparatdagi oqimlar strukturasining matematik tavsifi. Real apparatlarda oqimlarning xulqi shu qadar murakkabki, hozirgi vaqtda ularning qat'iy matematik tavsifini tuzishga ko'p hollarda imkon bo'lmaydi. Shu bilan bir vaqtda oqimlar tizimi texnologik jarayonlar samaradorligiga jiddiy ta'sir ko'rsatishi ma'lum bo'lib, buning uchun ular jarayonlarni modellashda hisobga olinishi kerak. Bunda oqimlar strukturasining matematik modellari qurilayotgan kimyo-texnologik jarayonning matematik tavsifining asosi sifatida qabul qilinadi. Real oqimlar aniq tavsiflash yechilishi o'ta qiyin masalalarga olib kelishi oldinroq ko'rsatib o'tilgandi. Shuning uchun shu vaqtgacha ishlab chiqilgan apparatlarda oqimlar strukturasining modellari ancha sodda va yarim empirik xarakterga ega. Shunga qaramay, ular real fizik jarayonlarni yetarli darajada aniq aks ettiruvchi modellar, obyektga monand modellarni qurishga imkon beradi. Kimyo-texnologik jarayonlarni o'tkazishda ko'pincha ularni yakunlash to'liqligi darajasini bilish muhimdir. Bu esa o'z navbatida apparatda oqim zarralarini vaqt bo'yicha taqsimlanishiga bog'liq. Madomiki apparatda oqimning ayrim ulushlari turib qolishi mumkin, boshqalari esa aksincha o'tib ketadi. Bu esa kontakt vaqti va difuziyaga bevosita bog'liq. Apparatda oqim zarralarini vaqt bo'yicha taqsimlanishi stoxastik tabiatga ega va statistik taqsimlanish bilan baholanadi. Sanoat apparatlarida oqim zarralari vaqt bo'yicha taqsimlanish notekisligining eng muhim manbalari quyidagilardir. Birinchi, tizim tezliklar profilining notekisligi. Ikkinchi, oqimlarning turbulizatsiyasi. Uchinchi, oqimda turg'unlik sohalari mavjudligi. 4-chi, tizimda bypassli va kesishuvchi oqimlar kanallarining hosil bo'lishi. 5-chi, harakatlanuvchi muhitlarning harorat gradientlari va nihoyat 6-chi, fazalar orasida issiqlik va modda almashinuvi va shunga o'xshashlardir. Shunday bo'lib chiqishi mumkinki, difuziya jarayonini bajarish uchun apparatda oqim zarralarini real bo'lish vaqti yetarli bo'lmay qoladi. Bunga esa butun diffuziyali jarayonning samaradorligi bog'liq. Shuning uchun oqimlarning ishchi strukturasi haqida modelli ifodalar yordamida apparatdagi, shuningdek, bo'lib o'tish vaqti bo'yicha fazalar oqimining real strukturasini hisobga olish muhim hisoblanadi. Modda almashuv jarayonlari uchun oqimlar strukturasini tavsiflash yana shu ma'noga egaki, u shu oqimlarda moddalarni joyini o'zgartirish va taqsimlashni aniqlashga imkon beradi. Shuning uchun barcha oqimlarning gidrodinamik modellari ko'pincha oqimda modda konsentratsiyasining o'zgarishini ifodalovchi tenglamalar ko'rinishida yoziladi. Apparatdagi oqimlar strukturasining tadqiqot usullari. Ko'rsatilgan usullarning mohiyati oqimning apparatga kirishida unga qandaydir vosita bilan indikator kiritiladi. Oqimning apparatdan chiqishida esa indikator konsentratsiyasining vaqtning funksiyasi sifatida o'lchashdan iborat. Bu chiqish egri chizig'i oqim tarkibi bo'yicha namunaviy g'alayonga tizimning javob funksiyasi deb ataladi. Indikatorlar sifatida bo'yoqlar, tuzlar, kislota eritmalar, izotoplar va boshqa moddalar foydalaniladilar. Indikatorga qo'yiladigan asosiy talab: apparatda indikator zarralarining xulqi oqim zarralarining xulqiga o'xshash bo'lishi shart. Bu nuqtai nazardan eng yaxshisi izotoplardir, chunki xossalari bo'yicha ular asosiy oqimdan kam farqlanadi. Amalda ko'pincha asosiy oqim bilan o'zaro ta'sirga tushmaydigan
va oson o'lchanishi mumkin bo'lgan indikatorlar qo'llaniladi. Bunday indikatorlarga tuz eritmalari tegishlidir. Apparatga indikator oqimining kirishdagi standart signallar ko'rinishida quyidagilar kiritiladi. Impulsli, pog'onali va siklik. G'alayonlovchi signalning ko'rinishiga muvofiq oqimlar strukturasini tadqiq qilishning quyidagi usullari farqlanadi. Impulsli, pog'onali va siklik. Odatda oxirgi signal amaliyotda sinusoid shakliga ega bo'ladi. Impulsli usulga muvofiq oqimning apparatga kirishida bir onda indikatorning ma'lum miqdori kiritiladi. Vaqtning boshlang'ich momentining o'zida oqimdagi indikator konsentratsiyasi qiymati cheksiz katta bo'lib va kirish signali quyidagi ko'rinishga ega bo'ladi. Indikator konsentratsiyasini C va oqimning hajmini tezligini V deb belgilaymiz. Apparatda bo'lish vaqti T'dan T plus DT gacha o'zgaradigan indikatorning apparatdan chiqish miqdori quyidagini tashkil etadi. DG ning indikator umumiy miqdori G ga nisbati indikatorning apparatdan T'dan T plus DT vaqtiga chiqqan ulushini ifodalaydi. Oqim zarralarining apparatda o'rtacha bo'lish vaqti apparat hajmining oqim hajmini tezligiga nisbatiga oqim zarralarining apparatda o'rtacha bo'lish vaqti apparat hajmi V ning oqim hajmining tezligiga nisbati bilan aniqlanadi. Kiritilgan indikatorning umumiy miqdori G quyidagi integral ifoda bilan aniqlanadi. Oqimning apparatda o'rtacha bo'lish vaqti T quyidagi integral ifoda orqali aniqlanadi. Impulsli g'alayonga tizimning tipik javob funksiyasi ushbu egri chiziq orqali namoyon bo'ladi. Tadqiq qilinayotgan tizimga pog'onali impuls berilganda kirish signali quyidagi grafik ko'rinishga ega bo'ladi. O'z navbatida chiqish signalining ko'rinishi esa quyidagi egri chiziq shakliga ega bo'ladi. Tadqiq qilinayotgan sistemaga kirish oqimiga sinusoidal g'alayon berilganda chiqishida javob funksiyasi ham sinusoida ko'rinishida bo'lib, faqat boshqa amplitudaga ega bo'ladi va u faza bo'yicha siljigan bo'ladi.